Phoenix shahri tuni osoyishtaligini Bruce Franks buzmoqda. Chiroq xira. Biroq politsiya zobitlarining qo'lida o'lgan insonlarning xotirasi o'chmagan. Bruce'ning ma'ruzasi shoirona ta'sirli. U avgust oyida hibs etilgan. Endi esa boshqa bir namoyishchini hukm etgan sud binosi qarshisida norozilik namoyishiga yetakchilik qilmoqda. Kurashsak o'zimizdan meros qoldiramiz. Bu natijasi noma'lum urush. Men kurashda davom etsam, uni 5 bolamga qoldiraman. Agar ular kurashsalar, farzandlariga qoldirishadi. Va nihoyat biz ko'zlagan marraga yetarlar. Ungacha esa mana bunday munosabatga chek qo'ymoq lozim. George Floyddan oldin 2017-yili Arizonada Muhammad Muhaymin o'ldirilgan edi. Qurolsiz qora tanli Muhammad 4 politsiya zobitining qo'lida o'lgan. Bir zobit uning bo'ynini tizzasi bilan 8 daqiqa qisib turgan. Muhammad o'limi uchun hech kim jazolanmagan. Buning xabari ham George Floyd o'limidan keyin tarqaldi. Va mana bu u yerga yotqizilib, men nafas ololmayapman degan joy. U joni uzilayotganini bilgan. 21 yashar Jazlin inson huquqlari faollarining yangi avlodi vakilasi. Men qora tanli bo'lganim uchungina kimdir har qanday paytda meni hayotdan mahrum etishi mumkin degan tasavvur uyg'onadi. Bu esa didorlashuv. Ota qamoqdan chiqqan o'g'li Percy Christian bilan ko'rishmoqda. Ota o'zining o'g'li bilan faxrlanadi. You know, jail is a place where qamoq seni umidlaringdan mahrum etishini xohlashadigan joy. Persini ozod qilish talabi bilan sud binosi qarshisida namoyish uyushtirilgan edi. U politsiya zo'ravonligiga qarshi namoyishda qatnashgani uchun 7 kun qamalib chiqdi. Men nima talab qilinsa shuni qilmoqchiman. Bu muammodan ogoh etish uchun umrimni tikishga ham tayyorman. Polis shafqatsizligi bor narsa. Polis tizimi bizga o'xshagan insonlarni chetda ushlab turish uchun qurilgan. Ruhoniy otasi uzoq yillar xuddi shu maqsad uchun kurashgan va bu kurashni o'zining o'g'li davom ettirishini istaydi. Kurash o'zgargani yo'q. Faqat rangli odamlar duch kelayotgan voqelikni ko'rib ko'rmaganga oladigan bo'lishdi. O'g'limiz bilan faxrlanamiz. Bu kurashdan voz kechsa, undan rozi bo'lmaymiz. Amerika prezidentligiga nomzodlarning ikkisi ham irqiy adolatsizlikka chek qo'yishga va'da bermoqdalar. Ammo Bruce Franks boshqalar kelib, o'zi uchun nimadir qilishini kutib turmoqchi emas. U o'g'lining kelajagi o'zining qo'lida bo'lishini istaydi. Men uning bilim bilan to'la qurollangan va tayyor bo'lishini istayman. Men unga sevishni, o'z xalqiga muhabbatni o'rgatayotganimdan qo'rqmayman.